106 joynamozlar, boshqalar o'zingizni ham topiladi. Ishdagi talonlar shu hammasi. Bekordan 100 ta olib chiqmasdan bolalarga aytsa, olib qo'yishadi. Bo'ladigan zamzam olaylik, a? Inshaalloh qalblarimiz tozalaylik. Alloh taolo bizga imkoniyat berdi, bo'ladi yo'q. Buni shu yerlarda yuzlarimiz bor, chiroyli bo'lib ketadi. Inshaalloh ayni bir duo qilamiz. Yo Rahman, yo Rahim, yo Karim. Rahman degan zotimiz bor ekan. Rahman degani kofirlar va mo'minlarga rahm shafqat qiladi degan. Rahim zotimiz faqat mo'minlarga alohida rahm shafqat qiladi degan. Razzoq zotimiz bor ekan. Shu yerda turib rizqlarimizni berib qo'yapti. Uyimizda ham unchalik ovqat yemaganmiz, gap ochig'ida, masalan. Uch mahallab ovqat yeyapmiz. Och qolayotgan yerimiz yo'q, to'g'rimi? Ortiqchasi bilan. Chunki biz Allohning mehmonlarimiz. Sizlarni qo'linglardagi vizalar, sizlarga shu taklifnoma shu. To'yga chaqirilgansizlar, Allohning to'yi shu yer inshaalloh. Alhamdulillah, hammamiz teng. Yaqinda shoh bo'lsin, gado bo'lsin, bitta ehrom qilamiz, to'g'rimi? Shanba kuni bu yerdan yuramiz Makkaga qarab. Inshaalloh o'sha kunlarga Alloh yetkazib. Payg'ambarimiz alayhissalom doim shu o'tirishlarda bir duo qilgan. Bu duoni farz namozlarga ishlatgan, boshiga. Allohumma.